Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan TikTokga xuddi mana shunaqa qilib 2 kishi bo'lib promo efir qilishni o'rgataman. U uchun 5000 ta podpischi bo'lish shart emas, 2000 ta bo'lsa ham yetadi. Bo'lmasa videoni boshladik. U uchun sizga VPN programmasi kerak bo'ladi. Xuddi mana shuni saqlanib qilishingiz kerak. Video ostiga silkasini qoldiraman. Kirganingizdan keyin pastdagi ko'kni bosasiz. Xuddi mana shunaqa sanashni boshlaydi. Internet yaxshi bo'lsa albatta, tepaga kaltchani ham rasmini ko'rsatib qo'yibdi. Keyin TikTokga kirasiz. Kirganingizdan keyin mana LAYKlarni ko'radigan joyga qaraysiz. Mana top translatsa turibdi. Keyin video joylashga plyuscha bosasiz. Keyin promo efirni qo'shasiz. Qo'shganingizdan keyin mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana pastga ulash turibdi, xuddi mana shunaqa narsacha. Xuddi mana shu narsachani bosasiz. Mana promo efir qiladiganlar chiqadi. Agar do'stingiz bo'lsa, birinchiga chiqib turadi. Bu topga chiqqan promo efirlar. Shuni bittasini bosdim mana. Hozir mana ulanib ko'rsataman. Mana ulandi. Hozir bosganimdan bittalikka ulandi. Bu bittalikka ulangani yo'q aslida. Men 15 ta odamga bosib ulandim. Bu bitta ulanganini ko'rsatib bera olmadim sizlarga. Sizlar ham qilib ko'ringlar. Rossiyadagi do'stingiz bo'lsa ulanishi mumkin. O'zbekistonga turib, O'zbekistondagi do'stingizga ulanmoqchi bo'lsangiz, u ham VPN ishlatish kerak bo'ladi. Shu uchun bu videoni do'stlaringizga tarqating, qo'shilib promo efir qilishni o'rganing. Juda ham oson bu. VPN ni ham xuddi men aytganimni tortsangiz, ishlashi ham tez va sifatli ishlaydi. Hammangizga rahmat. Videoga like bosishni unutmang. Xo'p, yana bitta narsa, tushunmagan joylaringiz bo'lsa Kamentariyada yozib qoldiring va albatta javob beraman. Keyin mana shu ikkita videoni ham ko'ring, balkim sizga foydasi bo'lar. Montajni tushunmaganlar bo'lsa, mana shu ikkita videoni ko'rib, montajni o'rganishingiz mumkin.